Joriy yilning 20-fevral kuni mamlakatimizning Berlindagi elchixonasida Germaniya-O'zbekiston forumining birinchi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda tadbirning faxriy mehmoni sifatida Germaniya iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot federal vaziri Svenja Schulze ishtirok etdi. O'zbekistonning Germaniyadagi favqulodda va muxtor elchisi Dilshod Axatov ananaviy do'stlik aloqalariga asoslangan O'zbekiston-Germaniya munosabatlari uzoq yillik tarixga egaligi, Germaniya mamlakatimizning Yevropadagi ishonchli sheriklaridan biri ekanligini ta'kidladi. Shuningdek, 2023-yilda davlatimiz rahbarining Germaniyaga 2 marotaba davlat tashrifi hamda boshqa yuqori darajadagi o'zaro tashriflar ikki tomonlama aloqalarni yangi bosqichga ko'targaniga e'tibor qaratdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar iki mamlakat o'rtasida o'tgan davrda ishonchli sheriklik munosabatlari shakllangani, o'zaro hamkorlikni yanada jadallashtirish, ikki tomonlama manfaatdorlik kasb etishini ta'kidladilar. O'zbekistonda xorijiy tadbirkorlarga yaratilgan barcha shart-sharoitlar, mamlakatning yuqori istiqbolga ega iqtisodiy va turizm salohiyati mavjudligiga e'tibor qaratildi. Forum a'zolari siyosat, iqtisodiyot, turizm, yashil energiya va iqlim muhofazasi, tibbiyot, maktab, kasbiy va oliy ta'lim yo'nalishlarida O'zbekiston bilan hamkorlikni kengaytirishga o'z hissalarini qo'shish, yurtimizni Germaniya ishbilarmon va akademik doiralari jamoatchiligiga ko'proq tanitishga kelishib oldilar. O'zbekiston va Germaniya hamkorlik aloqalari uzoq yillik tarixga ega. Shuning uchun ham biz bu sheriklikni yanada rivojlantirish niyatidamiz. O'zbekistonda nemis tilini mukammal biladiganlar ko'pchilikni tashkil etadi. Mamlakatimizda xorijiy tadbirkorlarga investitsiya kiritish uchun juda yaxshi shart-sharoitlar yaratilgan. Uzviy hamkorlik aloqalarini olib borish uchun imkoniyatlar yetarli. Masalan, sog'liqni saqlash sohasini modernizatsiya qilish, shaharsozlikni rivojlantirish, kasbiy ta'lim tizimini rivojlantirish ular jumlasiga kiradi. Umuman olganda, turli sohalarda samarali muntazam hamkorlik olib borish uchun O'zbekistonda barcha shart-sharoitlar mavjud. Shuning uchun ham bugun Germaniya-O'zbekiston forumi ish boshlaganidan juda xursandman, chunki ushbu jamoatchilik platformasi Germaniyadan turib O'zbekistonni yanada tanitishga xizmat qiladi va men buni bajonidil qo'llab-quvvatlayman. Men ham Germaniya-O'zbekiston forumi a'zosiman. Fikrimcha, bundan 32 yil oldin o'z mustaqilligiga erishgan Markaziy Osiyo davlatlari bilan hamkorlik munosabatlari kengaytirilishi lozim. Germaniya uchun Markaziy Osiyo davlatlari, ayniqsa O'zbekiston bilan hamkorlik aloqalarining ahamiyati oshib bormoqda. Forumning maqsadi esa mamlakatni uning ham iqtisodiy, ham turistik salohiyatini Germaniyada targ'ib etish, odamlarga yetkazish va bu orqali barcha sohalarda hamkorlikni keng miqyosda kengayishiga o'z hissamizni qo'shishdir. Mana bugundan boshlab Germaniya-O'zbekiston forumi tuzilmasi o'z amaliy faoliyatini boshladi. Ishonamanki, ushbu jamoatchilik platformamiz ikki tomonlama manfaatli munosabatlarni yanada rivojlantirishda o'z samarasini beradi. Forum ishtirokchilari Germaniya-O'zbekiston forumining navbatdagi uchrashuvini O'zbekistonda o'tkazish taklifini bildirishdi.